Kutlal marsch alle yongan vatanım. Bayramın mübarek minin jontanım. Kıyas külüm bakan gelin yahardan. An-ana toylarga toluk çamanım. Bayramın başında hırpırar. Sarlagay istiklal marsch alle. Bayramın başında hırpırar. Parlagay, istiklal maşalı. Kuma kuş, ay yıldız yaltırar. Kankandır, Özbek'nin askarı. Kuma kuş, ay yıldız yaltırar. Kankandır, Özbek'nin askarı. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i olib kiriladi. So'z Toshkent viloyati hokimi o'rinbosari Sultonbekov Otabek Sabirovichga. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va aziz mehmonlar. Sizlarni yorug' kunlarda ko'rib turganimizdan va bugungi bayram bilan tabriklash nasib qilgandan xursandman. Hurmatli vatandoshlar, Toshkent viloyatining fidoi insonlari, sizlarni O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risidagi qonunning qabul qilinganligini 31 yilligi munosabati bilan samimiy muborakbod etaman. Yer yuzida 200 dan ortiq davlat bor va albatta har bir davlatning o'z ramzlari, bayrog'i bor. Har bir bayroq ayrichi rang va timsollarga ega. Ular bilan yonma-yon balqib turgan bayrog'imiz hech kimdan kam emasligimiz va kam bo'lmasligimizni ko'rsatib turadi. Davlatchiligimizning tarixini qaysi davrini olib qaramaylik, bayroq ajdodlarimiz uchun ozodlik, kuch, qudrat, jasorat, g'alaba timsoli bo'lgan. Millat bayrog'i, u jondek aziz, nondek mutabar. Toki bayroq bor ekan, millat bor, davlat bor, vatan bor. O'zbekiston farzandlari qayerda bo'lmasin, qanday natijalarga erishmasin, vatan bayrog'ini ardoqlaydi. Chunki bayroq hurlik timsoli, ezgulik, tinchlik ramzidir. Fursatdan foydalanib sizlarni O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun qabul qilinganligini 31 yilligi qutlug' sanasi bilan yana bir bor samimiy muborakbod etib, barchangizga baxt, saodat, xonadonlaringizga fayz va baraka tilayman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. So'z O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Qorovul qo'shinlari 75-35 harbiy qism tarbiyaviy va mafkuraviy ishlar bo'yicha o'rinbosari mayor Sheraliyev Aziz Avazjonovichga. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va aziz mehmonlar. Barchamizga ma'lumki, har bir xalq, millat o'z vatanining ramzari muqaddas hisoblanadi. Boisi ularda o'sha xalqning shonli o'tmishi va buyuk kelajagi, asriy an'ana va urf-odatlari o'z aksini topadi. Shu ma'noda madhiya, gerb va bayroq bizning milliy ramzlarimizdir. Bugun O'zbekiston farzandlarining san'at, madaniyat, fan va sport bo'yicha xalqaro miqyosda qo'lga kiritayotgan yutuqlari va ular shaniga madhiyamiz yangrab, davlatimiz bayrog'ining mag'rur hilpirashi har qanday millatdoshimizning ko'zlarida faxr. So'nggi yillarda O'zbekiston mustaqillik kuni munosabati bilan Birlashgan Arab Amirliklaridagi dunyodagi eng baland bino Burj Xalifa hamda AQSh va Kanadaning siyosiy diqqatga sazovor joylari, mashhur Niagara sharsharasining milliy bayrog'imiz ranglari bilan
yoritilishi odat tusiga kirdi. Shubhasiz bayrog'imiz bilan bog'liq bunday voqealar barchamizga yanada g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Bayram munosabati bilan siz va yaqinlaringizga uzoq umr, sihat salomatlik, xonadoningizga fayzu baraka, yurtimiz va xalqimizning tinchligi, davlatimizning ravnaqini yuksaltirish, shuningdek, mashaqqatli va shu bilan birga sharafli bo'lgan xizmatlaringizga ulkan zafarlar tilayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Sen uchun fido, senga sadqa jon.
joni jon xalqning urushga sodiq metin qalqonlarimiz. Thank you.
bizning qalqonlarimiz, qalqonlarimiz. Osmon to'la yulduz oppoq, bir-biridan chaqnoq biroq, 12tasi eng yorqiroq, porla millat bayrog'im, mangulik hur yo'lidasan, o'ngidasan, so'lidasan, ozod xalqning qo'lidasan, porla millat bayrog'im. Aziz yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganligining 31 yilligi yana bir bor barchamizga muborak bo'lsin. Bayram respublikamiz miqyosida ko'taringki shukuhda davom etadi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' va salomat bo'ling.